Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari. Juda ham ko'plab insonlar kutgan yangilik ayni paytda Cobalt, Nexia 3, Lacetti avtomobillarini Style varianti ishlab chiqarilmoqda. Xo'sh, Style variantlar oddiy avtomobildan, oddiy komplektatsiyadan nimasi bilan farq qiladi? Shular xususida gaplashamiz. Qarshimda Cobalt Style varianti 128 million lik. Xo'sh, tanışamız nimalar bilan farq qilar ekan. Ko'pchilik buni oldingi videolarda ko'pchilik blogerlar shunchaki og'zaki tushuntirish orqali aytib o'tib ketgan, unisi bor ekan, bunisi bor ekan. Lekin siz birinchilardan bo'lib aynan shu avtomobilda nima o'zgarishlar sodir bo'lganligini guvohiga aylanasiz. Xo'sh, demak, birinchi navbatda vizual tanishuvdan boshlaymiz. Ha, aytgancha, barcha Cobalt avtomobillarida yangilik, endilikda Cobalt avtomobili mana shunda 2 dona pult yordamida chiqmoqda. Ilgari bilsangiz, bitta pult, bitta kalit berilardi. Hozir 2 dona pult bo'lyapti. Bu uchun yana UzAuto Motors'ga rahmat aytamiz. Har yili bittadan o'zgartirish kiritsa ham katta gap. Davom etamiz. Vizual tanishuvdan boshlasak, Cobalt avtomobilining kuzovi o'sha, tashqi jihatda farq bittagina, ya'ni bu orqa oynani shishasini tusi o'zgartirilganligi. Bu haqiqiy qora oyna, bu plyonka emas, haqiqiy qora oyna hisoblanadi. Ichkaridan ham ko'rsatib o'taman. Mana ko'rishingiz mumkin, bu haqiqiy qora oyna, plyonka yopishtirilmagan. Mana bu yerda agar plyonka bo'lganida o'zini tutqich beradigan joylari bo'lar edi. Xuddi shu yerda o'zida ana yerda Cobalt oddiy oq avtomobillari ham bor. Ularni ham orqa tomonda ko'rsataman. Farqlashingiz uchun bu yerda 125 millionlik Cobaltlar umuman olganda 3 millionga qo'shilganda arziydimi yoki yo'qmi, shular xususida ham gaplashib o'tamiz. Mana oddiy Cobalt avtomobilini shishasi. Ko'rishingiz mumkin, farq qiladi. Bu kukumtirroq tusda ekan. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda Lacetti avtomobillari hozircha kelganicha yo'q. Bularning Style varianti. Lekin xudo xohlasa bularga ham keladi. Kanalimizni kuzatib borsangiz, ular xususida ham ma'lumot taqdim etishga harakat qilaman. Cobaltga qaytamiz. Ikkinchi farq bu avtomobilni galovkasida deyilgan edi. Endi motor qopqog'ini ochib ko'ramiz. Xo'sh, nimalar o'zgaribdi? O'zim operator bo'lgani uchun ham. Aka, buyurmaysiz. Xo'sh, o'sha hech qanaqa o'zgarish ustki tomondan sezmaysiz, lekin texniklarni tafsilot berishcha bu aynan gazga moslashtirilgan. Ilgarilari bilsangiz, Lacetti avtomobilini metan gaz o'rnatilgan zavod tomonidan ishlab chiqariladigan komplektatsiyasi bor edi, o'shani galovkasi qo'yilgan deb ta'riflashmoqda. Buni agar oddiy avtomobil, oddiy Cobalt, ya'ni 125 millionlik Cobalt bilan taqqoslaganda deyarli farq menimcha yo'q. Yana ham hozir ko'rsatib o'taman. Mana bu 125 millionlik Cobaltniki. Ko'rishingiz mumkin, deyarli farq yo'q. Umuman olganda deyarli farq yo'q. Ichki tomondan balki qopqoqni qanaqadir material xususiyatlari o'zgartirilgan bo'lishi mumkin, lekin oddiy Cobaltnikidan farq qilmaydi. Xo'sh, Cobalt Style'ga qaytamiz. Bu aytgancha 125 millionlik Cobalt hisoblanadi. Endi avtomobilning saloniga bir nazar tashlaymiz. Qani o'zgarish bo'ptimi yoki yo'q? Afsuski, bu qulanib qolgan. Hozir ochamiz. Xo'sh. Ochdik. Xo'sh, ichkaridan nimalar sodir bo'libdi? Doimgidek kutilgan yangilik, magnetola mavjud emas. Bu yerda nima bor? Bu yerda hech narsa yo'q. Salon o'sha. Hech qanday o'zgartirish kiritilmagan. Sidenalari ham oldingi. Bagaj qismiga ham bir nazar tashlaymiz, yukxonasiga. Bu yerdan o'zgarishlar sodir bo'lganini ham bir ko'rib o'tsak. Kitob doimgidek. Mana bu yerdan esa qo'shimcha g'ildirak hamda avariya kluch damkratlar o'rin olgan. Endi uchinchi farq, ya'ni bu ta'riflangan farq shunda ediki, Cobalt avtomobilini pastki qismida motor zaxshitnik, ya'ni himoya
qopqog'i deymizmi yoki boshqacha ta'riflash ham mumkin. Umuman olganda mana shunday narsa o'rnatilgan deyishgan edi. Ko'rishingiz mumkin. Mana o'rnatilgan. Hozir yanada yaqinroq ko'rsataman. Mana temir biraz yine yukarı doğrusunu aytadigan bo'lsam negaki o'zimni Cobalt avtomobilimga o'rnatganimda metalli ancha og'ir hamda urgan payti tanqarlamas edi. Endi u balkim o'zingiz xohishingizga ko'ra almashtirarsiz, balki yo'q. Mana bu yerdan ham ko'rib turibsiz. Mana o'rnatilgan oddiy Cobalt avtomobilida bunday tarzdagi qopqoq mavjud emas. Asosiy farqlar mana shulardan iborat ekan. Xo'p, video sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman. Navoiy shahrida, mana Navoiy viloyatida ilk bor GTX Style komplektatsiyasi aynan Belarusda savoloniga yetib keldi. Birinchilar qatorida bo'lish uchun aziz navoiyliklar aynan Belarusda salonini ikkilanmasdan tanlab kelib avtomobil xarid qilishingiz mumkin. Aynan mana nomimdan kelsanglar ham bo'laveradi. Men Ilyor Ismoilovni YouTube kanalda ko'rib keldim deb shartnoma tuzsanglar juda ham yaxshi bo'lardi. Xo'sh, xudo xohlasa Nexia 3 Lacetti avtomobillariga ham ana shunday tarzdagi obzorlarni taqdim etishga harakat qilaman. Buning uchun siz o'tkazib yubormaslik uchun ham kanalga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa sizlarga ajoyib yangiligim bor. Aynan ana shu Style variantidagi avtomobilga xudo xohlasa qo'yilaqay. Sir bo'la qolsin, nasib bo'lsa e'tiboringizga havola etaman uni. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga salomatlik tilayman. Video yoqgan bo'lsa albatta like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomatlik tilayman hammaga.